Tadbirkorlik subyektlariga qulaylik yaratish maqsadida Garantiya agentligi mutaxassislari tomonidan shaxsiy kabinet joriy etildi. Shaxsiy kabinetga kirish uchun agentlikning rasmiy garantiya.uz veb-saytiga kiriladi va shaxsiy kabinet tugmasi bosiladi. Identifikatsiya OneID orqali elektron raqamli imzoni tanlash yo'li bilan amalga oshiriladi. Shaxsiy kabinetning oferta bo'limida Garantiya agentligi tomonidan ko'rsatiladigan barcha turdagi xizmatlarning onlayn ravishda elektron oferta shartnomasini rasmiylashtirish mumkin. Oferta olish uchun oferta olish tugmasi bosiladi, kerakli ma'lumotlar to'ldiriladi va yuboriladi. Rasmiylashtirilgan oferta shartnomalar bo'yicha ma'lumot, ya'ni oferta raqami, rasmiylashtirilgan sanasi hamda hisobdagi mablag'ni onlayn ko'rish imkoni mavjud. Shuningdek, rasmiylashtirilgan oferta shartnomaning elektron shaklini yuklab olish mumkin. To'lovlarni amalga oshirish uchun oferta shartnomasining oferta raqami orqali respublikadagi barcha mobil ilovalari va to'lov tizimlari orqali amalga oshirish mumkin. Amalga oshirilgan to'lovlar tarixini tizimning to'lovlar bo'limi orqali ko'rish imkoniyati mavjud. Bu yerda to'lov summasi, sanasi va qaysi xizmat uchun to'lov amalga oshirilganligi bo'yicha ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Xizmatlar bo'limida tadbirkorlik subyektlari tomonidan yuborilgan garantiya ruxsatnomasi, transport birligi dalolatnomasi, ichki fitosanitariya sertifikati, fumigatsiya va laboratoriya xizmatlari uchun yuborilgan arizalarning elektron holatini, ya'ni monitoring qilib borish mumkin. Misol uchun karantin ruxsatnomasi. Bu yerda ariza yoki sertifikat raqami, arizachi bo'yicha ma'lumot, arizachining telefon raqami, qabul qilingan sanasi, ariza holati va mahsulotlar bo'yicha ma'lumotlar aks etgan. Shuningdek, laboratoriya bo'limida ekspertiza xulosasi bo'yicha to'liq ma'lumotlar aks etgan. Ichki fitosanitariya sertifikatiga elektron ariza yuborish uchun Ichki FSS bo'limiga kiriladi. Ariza berish tugmasini bosib, kerakli ma'lumotlar to'ldirish orqali amalga oshiriladi. Kerakli ma'lumotlar to'ldirilgandan so'ng yuborish tugmasi bosiladi. Shaxsiy kabinetda dehqon va fermer xo'jaliklari uchun kerakli bo'lgan tavsiyalar va ma'lumotlarni o'z ichiga olgan agrokomakchi bo'limi mavjud. Bu yerda mineral o'g'itlar, o'simliklar klinikasi, biolaboratoriyalar ro'yxati, qadoqlash korxonalari, eksport mamlakatlari va mahsulotlari, himoya tavsiyalari hamda agrotahlil markazlari bo'yicha ma'lumotlar bilan tanishish mumkin. Bundan tashqari, shaxsiy kabinetda video qo'llanmalar mavjud. Shuningdek, shaxsiy kabinetdan foydalanish jarayonida qandaydir kamchiliklar yoki savollar tug'ilsa, texnik qo'llab-quvvatlash bo'limiga murojaat qilishingiz mumkin. Agentlik mutaxassislari tez fursatda berilgan savollarga javob va yuzaga kelgan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha amaliy yordam ko'rsatadi.